الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم ريغستان مخلصلار، عزيز برادرلار وبسنجلار، توغري قرار ركن أستدى أولب برليتكن صحبتلار مزدى tariximizda o'tgan yetuk insonlar, ulug' insonlar, buyuk ajdodlarimiz va ularning qisqacha hayot yo'llari va o'z navbatida biz uchun muhim o'rin kasb etgan ularning qabul qilgan qarorlaridan ba'zi namunalar xususida atrofida suhbatlarimiz davom etyapti. Bugungi suhbatimiz qahramoni yana bir buyuk zot, yana bir ulug' inson, tarixda chuqur iz qoldirgan, katta ilmiy meros qoldirgan, insoniyat uchun va xosatan islom olami uchun mislsiz xizmatlar taqdim etgan inson Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Imom Tabari haqlarida va u kishining ba'zi ishlari haqida suhbatimizni davom ettiramiz. Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Tabaristondan. Bu kishi ham arablardan emas, ajamlardan. Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Alloh u kishini rahmat qilsin, 240-chi hijriy yilda dunyoga keladilar. Yoshliklaridanoq Alloh taoloni u kishiga bergan imkoniyati, aql, zakovat, farosat, ilmga bo'lgan chanqoqlik kabi xislat xususiyatlari yoshligidanoq ko'zga tashlanadi. U kishining otalari farzandlarini ilm olsin deb bu yo'lda bor kuchlarini, barcha imkoniyatlarini safarbar qiladilar farzandlariga. Barcha sharoitlarni muhayyo qiladilar. Farzandlari Muhammad 7 yoshida Qur'onni yod oladi. 8 yoshida esa o'zini shahridagi markaziy masjidlardan birida imomlikka o'tib, insonlarga namozda imomlik qila boshlaydi. 9 yoshida esa hadis ilmiga kirib, hadis ilmida hadis yodlab, hadis yozishlikka davom etadilar. Ibn Jarir at-Tabari u kishi dunyoda haqiqatdan ham misoli oz bo'lgan ko'p qirralik olimlardan birlari hisoblanadilar. U kishi qisqa vaqt ichida nafaqat diniy shar'iy ilmlar, albattaki u diniy shar'iy ilmlar birinchi navbatda yuqorida aytganimizdek 7 yoshida Qur'onni yodlagan edi. Nafaqat Qur'onni yodlagan edi, balki uning yonida bir qator farz bo'lgan, farzi ayn hisoblangan, ya'ni har bir musulmon talabi ilm qilar ekan hayotining ilk pallalarida o'rganishligi shart va lozim bo'lgan, halol haromni ajratib olishlik uchun kifoya qiladigan va boshqa turlik shar'iy sohaga oid bo'lgan ilmlarni erta yoshlaridanoq o'rgangan edilar. Uning yonida Muhammad ibn Jarir at-Tabari o'zlarini nahv, sarf, she'r, tibbiyot, hattoki matematika va kimyo va boshqa diniy sanalmagan, dunyoviy hisoblangan, balki dunyo taraqqiyotini asosi hisoblangan mana bu kabi aniq fanlarda ham Muhammad ibn Jarir at-Tabari nihoyatda bir yetuk insonlardan, olimlardan birilariga aylangan edilar. Kunlarni birida u kishining yonlariga bir kishi kelib, arud fanidan savol berdilar. Arud degani biz o'zimizda ham aruz deyiladi. Bir kishi kelib, u kishiga aruzdan savol berdilar. Lekin u kishi javobini bilmadilar. Uyga borib, aruz faniga bag'ishlangan kitoblardan bir yoki bir nechtasini topib, oldilariga qo'yib, ertasi kunigacha aruz fanini to'la egallab, nafaqat egallab, balki shu fanda, shu ilmda boshqalar bilan munozara qiladigan, talashib tortisha oladigan darajada bir kunda aruz fanini egallaganliklari haqida
aytadilar. Ya'ni haqiqiy bir ko'pqirralik olim u kishida mana shunaqangi bir qobiliyat, xususiyat yoshliklaridanoq bor edi. Ulg'ayganlari sari bu borada yana ham rivojlandilar, yana ham o'zlarini boyitdilar, yana ham o'zlarini kuchaytirdilar. Nihoyat eng zabardast olimlar safidan o'rin oldilar. Muhammad ibn Jarir at-Tabari o'zlaridan qoldirgan ilmiy meros bilan boshqalardan nihoyatda o'zib ketdilar. Yashab o'tgan ulamolar kitob yozganlar. Orqalaridan tom-tom, mujallad-mujallad, qator-qator kitoblar qoldi. Lekin Muhammad ibn Jarir at-Tabariyni qoldirgan merosi boshqalarnikini bir necha barobar bosib ketadigan darajada hajm jihatdan va xilma-xillik jihatdan hammadan bir ustun ekanliklarini u kishini qoldirgan meroslari bizga ko'rsatadi. U kishining hayotlari haqida so'z borar ekan, bir kunda 40 sahifa ta'lif qilishliklari haqida yoziladi. 40 varoqda, 40 sahifada har kuni yangi ta'lif. Bu ko'chirib yozish emas, birovning gapini yozish emas, balki yangi ijod, ta'lif deyiladi. Ijod qilib, o'zlaridan chiqarib qog'ozga tushirganlari har kuni 40 sahifa yozmasdan xulamas ekanlar, yotmas ekanlar. Demak, yuqorida aytganimizga ko'ra nihoyatda yetuk zabardast olimlardan bo'lib yetishdilar. Ham ta'lif qildilar, shogird yetishtirdilar, jamiyat uchun, xalq uchun turli jabhalarda xizmat qildilar. Mana shu asnoda u kishini bir ishga qo'l urganliklari haqida bugun gaplashamiz. U kishi bir qaror berdilar. U ham bo'lsa dunyo tarixini yozaman dedilar. Dunyo yaralmish ilk kundan boshlab, otamiz Odam alayhissalomdan boshlab toki o'zlari yashab turgan zamongacha bo'lib o'tgan voqea va hodisotlarni tarixini yozaman dedilar va bu kitobga Tarixul Umami val Muluk, ummatlar va podshohlar tarixi deya nom berishlikka qaror qildilar. Shogirdlari bilan suhbatlashib o'tirganlarida u kishi shogirdlariga taklif qildilar. Nima deysizlar? Tafsirda bir kitob yozsak. Shogirdlar so'radilar, necha sahifa bo'ladi bu kitobimiz? Ustozlar aytdilarki, 30 ming sahifa bo'lishligini rejalashtiryapman. Deganlarida shogirdlar, bunga insonning umri yetmaydi-ku ustoz, qanaqa qilib yozasiz buni? Degan ekanlar. Oradan oz vaqt o'tib, yana shogirdlariga men tarix kitobi yozmoqchiman. Dunyoni avvalidan to shu kuniga qadar bo'lgan tarixni men yozmoqchiman deb shogirdlariga aytdilar. Shogirdlar yana so'rashdi, ustoz, bu kitobingiz qancha bo'ladi? Deganlarida bu kitobga ham 30 ming sahifa bo'lishligini reja qilyapman degan ekanlar. Shunda shogirdlari yana buni yozishlik imkonsiz, buni yozib bitirguncha insonning umri bitadi deyishganda ustozlari, nima bo'ldi bu? Shunchalik ham himmatinglar o'lib qoldimi sizlarni? Himmatlaringiz shunchalik ham past bo'ladimi sizlarni deb shogirdlariga tanbih, tavbih bergan ekanlar. Imom Jarir ibn Jarir at-Tabari tafsir ilmida o'zlarining tafsirlarini Tafsir at-Tabari deb nomlangan tafsirlarini yozdilar va bu tafsir 3000 sahifadan iborat bo'ldi. Ana undan keyin bu qaror qilganlari tarix kitobini yozdilar. Bu kitoblari ham 3000 sahifani o'z ichiga oldi. Bu kitob 3000 sahifaga sig'di, ya'ni xoh tafsirda bo'lsin, xoh tarixda bo'lsin va xoh boshqa yozgan kitoblarida bo'lsin, o'qiganingizda, qaraganingizda bu kitoblarni qo'lingizga olganingizda haqiqatan ham bu kishining bir mavsu'iy, ya'ni bir ensiklopedik, juda ham ko'p qirrali, keng ko'lamli olim bo'lganliklariga haqiqatan ham amin bo'lasiz. U kishining yozgan tafsirlari bugungi kunda u kishidan keyin nechta olim kelgan bo'lsa, qancha tafsir kitobi yozilgan bo'lsa, barcha tafsirlarning manbasi, marji'i o'laroq Ibn Jarir at-Tabariyning
Tafsir Tabari deb nomlanmış kitoblari xizmat qiladim. Aynı şekilde karar verdiler, tarihni yazaman dediler. Tarihte Adam Aleyhisselam'dan başlayıp ta ki özlerinin günlerine kadar bugün vakiat ve hadiselerini yazışlıkça karar verdiler. Kitabını yıllarca ayırdılar. Her bir yılını zikir kıyanları da o şey yılda kaysi şehirde, kaysi vakıa, kaysi hadise yüz bergenliğini bayan kıldılar. Yıl tügep, vakıa tügemeyi kalsa vakıanı o şey cahide tohtatıp kengi yılını hikayesini başlayanda o şey şehirini sözü kegende bayağı vakıanı o şey cahiden devam ettirip yazıp kettiler. Enbiyalar tarihi ve onların ümmetleri arkalarından koyan bunların biri inketin yazıp padişahlar, her bir padişahının zamanındaki bugün işler ta ki cahiliyet asrı İslam'dan evvelki, İslam'a yakın bugün devirler yani ondan ki gün bunu arası da Rum devleti, Fars devleti, bu iki büyük imperiya, bunların tarihleri, bunların padişahları ve onların içindeki bulup otken hadisatı, vakiatlar ve nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanları, cahiliyet devri, İslam'ın gelişi, yani ondan ki gün Halife-i Raşidlerini devri, ondan ki gün ise Umaviler, Abbasiler ve şu şekilde devam edip ta uzlarını günlere geçip bugün bütün dünya tarihini bu kitapta yazdılar. Bu kitabını yazışlıkta elbette özüge yarayacak katta kıyınçlıklar başlardan geçirdiler. Çünkü o tüketken eski vakıalarını topup yazışlık şunçaki tokuma haberler emas, şunçaki bolar bulmaz gepler emas, belki asosli bo'lgan sanadi hikoyalarni rivoyat qilib bergan roviylar, u rivoyat qaysi manbadan bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha manbasigacha bo'lgan o'rtadagi masofani roviylari, rivoyatchilarini barchasini isnodi bilan keltirib yozildi. O'sha davrlarda insonlar şer'i ilimlerge ko'p e'tibor qilardilar. Ve onun yanında dünyavi ilimlerden malum bazı ilimlerge bugün e'tibor küçülük edi. Tibbiyat, matematika, geometriya ve hakaza. Çünkü o şeyden fanlar. Yani şimdi tarih bilen ise şugullengen adamlar nihayette kam edi. Belki tarih bilen şugullengen adamlarını, tarihçilerini bazılar yomon ko'z bilan qarardi. Bular vaqtini bekorga o'tkazayotgan odamlar degan bir nazar bilan qaraydigan insonlar ham bor edi. Imom Tabariy bularni barchasiga qaramadilar-da, shu qarorni berdilar va tarix kitoblarini yozishga kirishdilar. Imom Saxoviy bu kishini bu jur'atlarini ko'rib, At-Tawbih liman zamma at-tarix degan bir kitob yozdilar. Ya'ni tarix va tarixshunoslikni yomonlaganlarının yomonligi degan bir ma'noda ularni oqlab, ularni fazilatlarini, ularni shanlarini ko'tarib Imom Saxoviy alohida bir kitob yozdilar. Imom Tabariyning bu kitoblari haqiqiy ma'nodagi bugungi kunda bir ensiklopediya vazifasini bajaradi. Juda ham ko'plab ma'lumotlarni ulamolar hozirgacha Imom Tabariyning bu tarix kitoblaridan oladilar. Xossatan davlatlarda, ya'ni davlatchilik, idorachilik masalalarida bo'lib o'tgan ko'plab shartnomalar, yozishmalar, maktublar va hokazo tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan ko'p narsalarni keltirganlar va bularni barchasi yuqorida aytganimizdek quruq gap emas, balki isnodi bilan kim kimdan, qachon, qayerda rivoyat qilganligini isnodi bilan keltirganlar va bu yozishmalarni matni bilan qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shundoq kitoblarida keltirib berganlar va bugungi kundagi tarixchilar xususan mana shu yozishmalarga, shu tarixiy vasiqalarga ehtiyojlari juda katta. Bu ehtiyojni esa Imom Tabariyning tarix kitoblari qondirib kelyapti. Mana shu o'rinda ajdodlarimizning ilm olish yo'llari, uslublari meni e'tiborimni tortdi. Men ham sizlarni e'tiboringizni shu masalaga qaratmoqchiman. Tarixda
asosiy ilm odamlari, asosiy buyuk insonlar xosatan o'rta asrlarda musulmonlardan chiqqanligi, musulmonlar nafaqat diniy jabhada, balki dunyoviy ilmlar jabhasida ham aksariyat dunyoviy ilmlarning tamal asosini qo'yib berganlar musulmonlardan chiqqanligi albatta barchamiz uchun e'tiborli bo'lsa kerak. Shundoq ekan, bular qanaqa ilm olishgan edi? Bular qanday qilib, qaysi yo'llar, qaysi uslublar bilan ilm olishgan edi? Biz buni surishtirishligimiz va ularga ergashishligimiz yana inshaalloh ana o'shanaqangi buyuk zotlarni yetishib chiqishliklariga olib boradigan yo'l bo'ladi deb ishonaman. Musulmon farzandlari Allohning kalomini yod olmasdan turib, Allohning kalomini qalblariga jo qilmasdan turib boshqasiga o'tmasdilar. Toqatiga qarab, qudratiga qarab, hifzi, kuchi, imkoniyatiga qarab yoki hammasini yoki bir qismini albatta birinchi Qur'onni yod olishlikdan talabalar ilmni boshlardilar. Ana undan keyin 40 farz deb nomlangan bizda o'zimizda mashhur bir gap bor. 40 farz, ya'ni islomni 5 arkoni bo'lmuş 5 rukunni bajara olishligimiz uchun kifoya qiladigan ilmlar, farzlarni ado etishligimiz uchun kifoya qiladigan ilmlar 40 farzni birinchi bo'lib talabalar yod olardilar. Ana undan keyin halolni haromga oid bo'lgan masalalarni o'rganardilar. Uni orasida, balki ularni qatorida birinchilardan bo'lib axloq, odob, islomdagi etika va estetika, xulq odob me'yorlarini o'rganardilar. Ana undan keyin talabalar iste'dodlariga qarab, imkoniyatlariga qarab turli yo'nalishlarga bo'lingan holda ilmlarni davom ettirar edilar. Kimdir til sohasida, kimdir fiqhda, kimdir tafsirda, ayni shaklda hech farq qilmagan holatda, kimdir kimyoda, yana kimdir esa aljabr, algebra, matematika va boshqa falakiyotga o'xshagan fanlarda taammuq, ya'ni chuqur ilm olishlikka bel bog'lar edilar. Allohni tanimasdan turib, halol haromni bilmasdan turib, 40 farzni ado etmasdan turib u odam akademik bo'lsa, u odam professor bo'lsa, kimin qaysi kuniga yaraydi? Halolni haromdan ajrata olmagan odam akademik yoki professor bo'lsa, u odam kimga nimani taqdim qiladi? Bu masalalar jiddiy masalalar. Bu masalalar bizning ajdodlarimizning bosib o'tgan yo'li bo'lgan masalalar. Biz har ikki gapimizni birida g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Bizdan chiqqan al-Xorazmiylar, bizdan chiqqan al-Biruniylar, Ibn Sino bizni yurtimizni farzandi, al-Buxoriy bizni bobomiz, Navoiy va boshqa ulamolarni nomlari zikr qilinganda ko'krak keramiz va biz bular bilan izzat tuyamiz, his qilamiz. Haqlimiz albatta. Haqiqatan ham bizdan chiqqan shular. Lekin nega biz ularga munosib bo'lmayapmiz? Nega biz ularni qilgan ishini qila olmayapmiz? Nega biz ularni yaqiniga ham kela olmayapmiz? Chunki biz ular yurgan yo'ldan yurmayapmiz. Bugungi kunda biz izlayotgan, biz tatbiq qilayotgan, biz og'zimizni suvini oqizib havas bilan qarayotgan g'arb madaniyati va yoki sharq taraqqiyoti, bularni barchasi bizni aldab qo'yapti xolos. Aslida hamma bizdan o'rgangan o'z vaqtida. Biz o'zimizdagini o'zimizga tatbiq qila olsak, o'zimizniki bo'lganini o'zimiz hazm qila olsak, o'zimiznikiga o'zimiz ega chiqa olsak, bizga hech kimni keragi yo'q. Hech kimdan o'rganadigan, hech kimga bir ergashadigan, hech kimga bir qo'l uzatadigan holatda emasmiz, balki biz boshqalarga berishimiz kerak bo'lgan holatdamiz. Biz boshqalarga o'rgatishimiz kerak bo'lgan bir holatdamiz. Bu masala har bir ota-onani albatta o'ylantiradigan bir masala. Bu masala har bir ustoz, maktab o'qituvchisi yoki katta dargohlar, institut, universitet ustozlarini o'ylantiradigan, o'ylantirishligi kerak bo'lgan bir masalaki, biz farzandlarimizni qandoq qilsak ulardan yana
bobolarimiz, bobo kalonlarimiz, ajdodlarimiz kabi ulug' insonlar yetishib chiqadilar. Bu masalani albatta o'rtaga ko'ndalang qo'yishligimiz va buni yechimlarini izlashligimiz lozim bo'ladi. Men ojizona o'zimni takliflarimni, o'zimni fikrlarimni sizlar bilan o'rtoqlashgan bo'ldim. Fikr mulohazalar albatta kommentlarda yoziladi. Ibn Jarir at-Tabariyning bu ulkan xizmatlari va mana shunaqangi bir katta bir ishga qo'l urishliklari qo'rqmasdan yurak yutib, o'zlariga ishonib shu kitobni yozaman deb qaror berishliklari, bel bog'lashliklari va bu kitobni oxiriga yetkazishliklari bugungi mavzumiz edi. Muhim qaror edi. To'g'ri qaror edi. Bu qarorni berdilar va so'ngiga qadar oxir orqasida turib bu qarorni bajarishligini o'zlari ta'minladilar. Qarorlar berilishligi muhim. Uni ijrosini ta'min qilishlik esa undan ham muhimroq. Bugungi kunda ko'p qarorlar beriladi. Yaxshi qarorlar, nihoyatda eshitib xursand bo'lasiz. Eh, zo'r bo'pti deysiz. Qabul qilingan muhim qarorlardan ba'zilarini eshitganingizda xursand bo'lasiz. Lekin natija bo'lmaydi. Nega? Chunki ijrosi bo'lmaydi. Chunki uni ijrochisi bo'lmaydi. Chunki uni qaror bergan odam orqasida turib, oxirigacha olib borishligini talab qilib olmaydi yoki o'zi shu ishni qilmaydi, natijada ish bajarilmaydi, chala bo'lib qolib ketib qoladi. Qaror berishlik va bergan so'zingiz, qaroringizni orqasida turishligingiz va shuni bajarishligingiz bu qaror berishligingizdan ham ko'ra muhimroq bo'lgan bir masala ekan. Imom Tabariyning tafsirlari va tarix kitoblarini biz ensiklopediya mavsu'a sifatida sizlarga tanishtirdik. Imom Tabariyni ba'zilar tanqid qiladilar. Aslida esa u kishi tanqid qilishlikka loyiq emas, balki u kishi bu kitoblarida shu yo'ldan borar ekanlar boshidan aytib qo'yganlar. Men vazifam to'plash, jamlash, tahqiq qilish, sahihidan saqimini, sog'lomidan kasalini ajratishlik, qaysi to'g'riroq, qaysi zaifroq va bularni tahqiq qilishlik bu mening masalam, meni vazifam emas. Buni boshqalar qiladilar. Men to'plab beraman, uni boshqalar tahqiqi bilan shug'ullanadi degan mazmunda aytib o'tgan so'zlari bor. Haqiqatan ham agar u kishi aytaylik Imom Buxoriy kabi faqat sahih rivoyatlargagina men cheklanaman, sog'lom hadislarni, rivoyatlarni, tarix voqealarini to'playman deganlarida bizni qarshimizga bugungi bu tarix kitobi bugungi hajmida, bugungi buyukligida, bugungi kengligida chiqmagan bo'lar edi. Balki bu o'ta mashaqqatlik, o'ta qiyin, o'ta tor doiralik ish bo'lib qolar edi. Demak, u kishi bizga bilganlarini mumkin qadar ko'proq to'plab, jamlab berishlikka harakat qildilar. Ham tafsir, ham tarix kitoblarida bu o'zini isbotini topdi. Bugungi kundagi tarixchi ulamolar, bugungi kundagi hattoki mufassir ulamolar va bugungi kungacha bo'lgan mufassir va muarrixlar Imom Tabariyning tarix yoki tafsir kitoblaridan aynan shu shaklda istifoda qildilar, shu shaklda foydalandilar. Haqiqiy bir ensiklopediya mavsu'a o'rnidagi kitoblar bo'lib qoldi bu kitoblar. Alloh taolo o'tganlarimizni barchalarini rahmatiga olgan bo'lsin. Otalarimiz, onalarimiz, ajdodlarimiz, xususan Ibn Jarir at-Tabariy va u kishiga o'xshagan ummatning yetuk ulamolarini Alloh taolo o'zining rahmatiga olsin. Ulardan qolgan meros, buyuk ilm bularni Alloh taolo ular uchun ajr azimlar, mukofotlar manbasi qilsin. Alloh taolo hammalarimizni o'zini to'g'ri yo'lidan, hidoyatidan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.